29-birinchi savolda reaksiyani yozib oldim. Mol nisbati 2 ga 1 bo'lgan metan va propan aralashmasini to'liq yondirish uchun 7,2 mol kislorod sarflansa qancha mol suv hosil bo'ladi debdi. Reaksiyani yozib oldim. 2 ga 1 nisbatda bo'lgani uchun metanniki 2 bo'lgani uchun 2x olaman. Propanniki 1 bo'lgani uchun x olaman. O'sha vaqt sarflangan kislorodlarimiz 4x ga to'g'ri keladi, bu yoqda esa 5x ga to'g'ri keladi. Yig'indisi esa 9x. Ikkalasiniki esa 7,2 mol kislorod sarflansa deb qo'ygan. Bu 7,2 ga teng bo'ladigan bo'lsa, o'sha vaqtda suvnikini aniqlaymiz. Ya'ni bu 4x, bu yoqda esa 4x jami 8x ga to'g'ri kelar ekan. Xo'p, x'imiz o'zi nechiga tengligini aniqlab olamiz. Chiqadi bizda 0,8. X'imiz 0,8 ga teng ekan. Suvlarniki esa 4x ga 4x 8x berilgan. Bu nechiga teng desak, chiqadi bizda 6/4. Javobimiz C variant. O'zbekiston shunaqami? 29/1 C to'g'ri. C